Zasoslar tushirib. Qizlar, sizlarni, sizlar yopib yuribsizlarmi? Bo'ldi. Maniki bilan ishinglar bo'lmasin. Man mana shunaqa ochib o'tiraman. Zekiki, mana bu yerda xoli bormi? Mana bu yerda bor xol. Bu holat aynani. Bu yerda mana bu yerlar kir aylanib yalab, zasos tushirib yotadi. Sizlarga yoqmasa, menga yoqadi ochib o'tirish manmanmi? Dunyoga keng ko'z bilan qaranglar. Menga yoqadi. Sikvordinglar aql o'rgatib, eringlarni olib qo'yaman. Hammangni yigitingni olib qo'yaman. Nima edi battar bu aminiyalaring. Ha jonivor. Ha jonivor. Ha. Bolalar, yozinglar, lichkaga yozinglar, podarka tashlanglar. Hammanikini olib qo'yaman. Bular O'tirma. Issiqqina somsadan keyin somsa bilan bir 200 gramm aroqni urib ustingga tushish kerak sani. Ishlov berish kerak sanga. Tegidan tepaga ko'tarib, bunisini o'ynab, bunisini o'ynab, kucha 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 ikkalasi qilib. Voy блядь, ёбаный в рот, блядь. Aql o'rgataveradi. 94 Koreya bormisan, jigar? Endi to'g'risini aytsam, oldingi davrlar o'tib ketdi. Bizani endi yoshligimiz o'tib ketdi-da. Man xolaymanmi, xolamaymanmi, man 46 yoshdaman-da. Man ani 25 yoshdagi qamalib ketgan yoki qamoqdan chiqqan 28 yoshdagi zek emasman man hozir. Uni tan olish kerak. U paytlar boshqacha edi. 97-yilda ipodromda yurgan paytda bular xohlagan sortida boradi-da u paytlarda. Xohlagan. Xohlagan sortida bor edi. U paytda endi o'zim ham yarardim-da. Доброе утро.